Katta bir minusimiz bor. Birov yuzimizga kamchiligimizni aytsa, o'sha paytda o'zida Eshitamiz. uni kamchiligini qidirishni boshlaymiz. U bizga aytayotgan kamchiligimizni tuzatish haqida emas, uni kamchiligini topish haqida. O'sha yerda o'zida bosh qotirishni boshlaymiz. Darrov uni ham uyaltirishimiz kerak. Gapdan qolmasligimiz kerak. Bir amallab uni ham yomon holatga tushirishimiz kerak. Qachon mana shu yomon xulqimizdan qutulsak, Kamchilik bo'lgan odam tan olib to'g'irlash kerak va inson va kamchiliksiz inson yo'q, faqat Alloh yagona bekamchilik, behisob beruvchi Alloh. Hammasi but bo'lgan yagona Allohgina faqat. Payg'ambarimiz bo'lmish Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ham xavotirlantirganlar, noto'g'ri ish qilmadimmikin, kamchilik bo'lmadimikin deb. Biza ularni oldida kimmiz a? Hech kim emasmiz a. Shuning uchun biza haq, biza man kamchiligim yo'q deyish bu kibr darajasiga boradi. Bu kibr, bu shirk, shirk esa kechirilmas gunoh. O'zbek aholisi, shuni tushuninglar. O hukumatliklar, Shavkat Miromonovich, sizga ham tegishli. Man haqman, sali nohaqsan deb tuhmat qilib qamab o'ldirishni to'xtatinglar, Shavkat Miromonovich. Alloh oldida javob berishinglar qiyin bo'ladi. Sizlarga achinaman, Shavkat Miromonovich. Aybini tan olmaydiganlar, xalqimiz. Aybinglar tan olinglar, kamchiliklarni. Hech qachon to'liq to'kis biz butun inson bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Bitta payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan tashqari. Umuman payg'ambarlardan tashqari. Avliyolar ham qo'rqib turgan. Shuning uchun katta ketmaylik, karillamaylik. Hammamizda kamchilik bo'ladi. Kamchiliksiz bu dunyo bo'lmaydi. Shuning uchun eshitib kamchilik to'g'irlashga harakat qilaylik. Aybimizni to'g'irlashga harakat qilaylik. O'sha insonni gapiga xursand bo'lib, rahmat. Yana ayb nuqsonim bo'lsa aytgin, to'g'irlab olay. Ertaga oxiratda Allohning oldida javob berishim yengil bo'lsin deb so'raylik o'sha qarshimizda insondan. Ey xaloyiq. Keyin g'ururimiz sekin qaytib kelishni boshlaydi. Jarraklikni to'xtatish kerak. Bitta yomon katta bir minusimiz bor. Birov